Assalomu alaykum qadrli tomoshabin do'stlar. Bugungi mehmonimiz Jahongir Otajonov. Bir paytlari siz bilan ko'rishishlikdan muammo bo'lardi, mana o'zingizdan chaqirar ekansiz. Endi hozir siz bilan ko'rish muammo bo'lib turibdi. Yoshligimdan o'zi men juda bir o'zimni shaxs sifatida, hattoki ota-onamga ham ko'rsata olganman deb o'ylayman. O'zimni haq-huquqimni hurmat qilinishini xohlaydigan bir insonman. Yoshligimda ham shunaqa edim. San'atkorlik bir qanaqadir bir eng bir tugagan kasb emaski, men Ortiq Ochinovdan zo'rman hisoblardim o'zimni. Hozirgi kundagi hukumatdan men yaxshi boshqarardim respublikani hisoblayman. Bizani xalqimizni ba'zi qismi to'g'rilikni kibrga, yuzlamachilikni insongarchilikka baholab qo'yishgan. Bu tabiiy, masalan, pozitsiyasi to'g'ri hisoblamayman. Nima uchun? Mani bitta odatim bor. Men quloqni o'chirib xini yoqib qo'yaman. Naqfat. Men hozir kommentariyalarni o'chirib qo'yganman. Nimaga? Oyim o'qiydilar. Inson oldin o'sha sen gapirayotgan insonning hayotini yashab o'tish kerak, o'ta olish kerak. Hech bo'lmasa tasavvur qilish kerak. Aqlli qanaqadir mavqega ega bo'lgan odam santoringda yomon fikrda bo'lishi mumkin, lekin men chunki to'g'ri gapirmoqchi bo'lgan insonga Alloh baribir yordamchi bo'ladi. Uni uyaltirmaydi hech qachon. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni qancha odam yomon ko'radi? Hozirgi kunda siz o'zingiz o'zbeklar ichida yo'qmi yo musulmonlar ichida yo'qmi? Bor. Jahongir, mana shu joyda men gapingizni bo'laman-da. Yo'q, nimasi yo'q. To'g'risini ayting, nashani svobodni sotish. Men nasha. Bizaniki bilan solishtirganda, ya'ni osmon bilan yercha degan maqsadda aytdim. Zapretsiy mutlaqo yo'q qil uni. Bo'lmasam qo'y. Chakkan chakib o'zini javobgarligini qilsin. Men o'zimdan ham so'rashadi. Shu Jahongir nasha ko'rmi deydi. Nasha chakib olib chiqadimi deydi. Menga taklif ham qilishgan, kerak bo'lsa to'ylarda korobkasini ham tashlab ketishgan. Mutlaqo chakardi. Yoq jonimni yoqasan, yoq malomatda qasan. Sen o'tib ketasan lekin. Yoq jonimni yoqasan deb aytsang, menga o'xshagan, men muxlislarimni boshqarishim kerak. Unaqa ikkizlamachiliklarga ustamiz biz. Men erkin ijodkorman va o'zimni erkin his. Bundan keyin ham shunaqa bo'ladi. Ya'ni bu meni yo'nalishim. Masalan, san'atkor paytimda menda unaqa muammolar bo'lmasdi. Kuzatuvlar o'sha uyimizda. Siz bilan men ikkalamiz vatandoshmiz, ya'ni bir-birimizga kuchimiz yetadi. Mani kimga kuchim yetmaydi? Afsuslangan paytingiz bo'ldimi shu siyosatga tiqilib qolganda? Men bitta afsusim shu, siyosatdan vaqtincha chekinganim. Hozirgi kunda o'zimni shunaqa darajada baxtsiz hisoblayman. Shuncha qilgan ishimdan chekinganim uchun. Shunaqa holatlar bo'ldi. Daha oyim benzin olib keldilar. U ko'zingiz oldida ona o'zini yoqib yorganini tasavvur qiling endi siz. Chekinadigan bola emasdim to'g'risi. Lekin unaq payti odam cho'chirkanda baribir. Prezident bo'lish maqsadimdan qaytmaganman. Ashulachilikdan chiqib ketish muammo emas. Lekin siyosatdan chiqib ketib bo'lmas ekan. Kim gapirib chiqa oladi? Masalan, bizani kimdir masxaraboz deydi, kimdir lutdivoz deydi, kimdir qo'g'irchoq deydi. Chiq gapirsan, ko'rchi. Bu narsa qanaqadir juda qiziq o'yinda bu. Va bundan chiqib keta olmaydi hech kim. Lekin prezident harakat qilib yotibdi-ku. Nima foydasi bor harakat qilganini, hech bir mevasi bo'lmasa. Alo, men aytvordim. Tamam. Tepada aytishyapti deydi. Bormay ko'r, litsenziyani olaman deydi. Men hayotim davomida hech qachon roskishga berilmaganman. Men yana yaqinda ham bir eshitib qoldimki, menga televizorlar zapret qo'yganmish. Hayotda bormayman men. Chaqirsa bormayman, bor. Men bitta televizorga borardim. Lekin sizni ham ko'pchilik jinni deydi. Lekin men shuni bilib qilganman. Hattoki mana masalan, shunaqa narsani eshitganmizki, Qur'ondan dars berayotganlarni hattoki savol javob qilishyapti. Qur'ondan dars berayapti. Uzr, agar anaqangizdan chiqayotgan bo'lsam, kesib tashlaysiz. Bemalol, bemalol. Mani hayotim inshaalloh bundan keyin asosan siyosat bilan bo'ladi. Men bu masalada o'zi bu na bir din ulamosini, na bir xalqqa bildirayotgan fikriga umuman e'tibor bermayman. Chunki men uchun umuman ahamiyatga ega emas u gaplar, u gapni gapiradiganlar.